Assalomu alaykum. Bugun bizda savollar. Turbina yoki kompressor. Qaysi biri yaxshi va nima tomonlari bilan farq qiladi? Bugun sizlarga shu haqida ozgina bilganimcha ma'lumot bermoqchiman. Diqqat bilan tomosha qilamiz. Kamchiliklar bo'lsa oldindan uzr, bilganimni o'rgataman. To'g'risini aytsam, juda ham ko'p savollar bo'ladi. Siz shu narsa bilan shug'ullangansiz yoki shunga qiziqasiz, qaysi biri yaxshi, qaysi birini qo'yish ma'qul? Shunga o'xshash savollar juda ko'p bo'ladi. Ozgina tushuncha bo'lsa ayting deb, shuning uchun bitta video qilmoqchiman sizlarga. Bilganimni o'rgataman, bilganimni aytib o'taman, o'rgatish emas bu. Hammalarga balkim foydali tomonlari bo'lar. Qaysi biri yaxshiligini ham bilib olamiz shu bilan. Shu bilan birgalikda qaysini tanlash yaxshi, kompressordan turbinanimi? Turbina nima qilib beradi, kompressor nima qilib beradi? Shuni ham bilib olamiz. Keyin men sizlarga oddiy so'zlar bilan tushuntirishga harakat qilaman. Bilganimcha kamchiliklari bo'lsa, ana nima deydi? Kommentariyada yozinglar, mendan yaxshi bilganlar iloji bo'lsa aytsanglar, bilmagan narsamni o'rganib olaman. Endi men baribir motorist emasman, prosta qiziqaman. Qiziqqanligim uchun bilganimcha shu narsani bo'lishmoqchiman. Xo'p, keyingi masala yoshlar. Endi ko'proq Rossiyada bizda bilmadim, nimaga ko'proq kompressor qo'yadi prioralarga. Shu savollarga ham javobini topib o'tib ketamiz. Endi ozgina tushuncha bo'lish uchun oldin mashinani dvigatelini rasmini chizaman. Endi ideal bo'lmasa ham har holda tushunadigan qilib chizishga harakat qilaman. Tak. Deylik. Tak. Odatdagidek 4 ta silindr chizamiz. Shuncha bo'lish uchun porshinlar chizib qo'yamiz. Tak, endi turbinani ham, kompressorni ham vazifasi bu yerda havo yetkazib berish, ya'ni kompressor vazifasini bajaradi ikkalasi ham. Kulgili tuyulsa ham men sizlarga shunday tushuntiraman, hozir ko'ramiz dalshi. Значит, нагнетатель, ya'ni havo tortadi. Havo tortadi silindrga, har bir silindrga dvigatel silindriga havo tortqichi desek. Endi men o'qituvchi emasman. Hozir akalar turbina kompressor bo'lsa, biz birinchi o'rinda kompressorni nima qilishimiz kerak? Tushuncha qilib olishimiz kerak. Nimagaki birinchi turbinadan oldin kompressor ishlab chiqarilgan. Kompressor oldinroq chiqqanligi uchun biz sizlar bilan birinchi hozir kompressor haqida gaplashib o'tamiz. Xo'p,
Ha, bir yerde karnivalda çizişi isimden çıkıp koptu. Karnival çizemez. Dersi indi. Skif. Skiften keyin mana remen ketadi. Ondan keyin generator boshqa narsalar ketaveradi, bilasizlar o'zinglar. Xo'p, bu yerda bundoqroq bo'ladi. Shkif. Bu kompressor deb tasavvur qilamiz. Kompressor. Endi bu bunga ulanadi. Bu nima vazifani bajarishini men sizlarga aytib o'taman hozir. Xo'p. Так, bitta dvigatel, ya'ni motorimiz deydi o'zbekchasiga, motorimiz ishlaydi o'zini kompressiyasiga, ya'ni o'zini bosimiga ega, lekin kompressor bo'lsa bunda ozgina ko'proq havo keladi. Qanday qilib desiz, men sizga hozir tushuntirib o'taman. Kalinval aylanyapti, mana kalinval bundoq qilaylik, kalinval aylanyapti, kalinval kompressorga aylantiryapti. Kompressor esa havo tortadi. Bu kompressorda ikkita vintovoy vali bor. Ikkita vintovoy vali nima qilib beradi? Havo tortib beradi. Ventilyatorga o'xshagan narsasi bor xullas. Ikkita xud bor, ya'ni bittasi vход, bittasi выход chiqaradi, ya'ni tushundinglar-a? Mana hozir ikkinchi turbamiz nima qiladi? Kollektorga, mana kollektorni chizaylik. Bunday qilib o'xshatib qo'yamiz endi. O'zgina o'xshamagan bo'lsa ham bu mana shunga ulanadi. Xullas, remen aylanadi, ventilyator ichidagi nimalari havoda tortadi, bu aylanganligi uchun aylanib bu yerga keladi. Manaqasiga, mana qizil ruchkada sizlarga chizib ko'rsatib qo'yaman va havo bu yoqqa keladi. Bundan keyin silindrlarga kirib keladi havo. Havo bizga nimaga kerak? Bu havo motorni benzinni yaxshi yoqish uchun kerak. Tushundinglar-a? Benzinni yaxshi yoqib sarflab olish uchun havo, toza havo kerak, kislorod ya'ni kerak. Kislorod mana shu kompressordan kirib, bunaqasi kollektor orqali kirib ketadi motorni ichiga. Demak, bizi havo bosimimiz mana shu yerda ko'proq bo'lyapti. Ko'proq bo'lganligi sababli benzin yaxshi yonadi, oborot kuchayadi. Oborot nechigacha kuchayishini oxirigacha ko'rsangiz tushunib olasiz. Mana yana bitta narsani aytaman. Oddiy motorlar havo tortishi o'rtacha deylik, primerda men sizlarga tushuntirsam, havo tortishi oddiy holatda 200 gram bo'lsa, kompressor orqali bo'lsa, bu yerdagi sjatiya, ya'ni bosim yarim kilo bo'ladi. O'rtacha sizlarga tushuncha bo'lish uchun aytyapman. Balkim 600 gram bo'lar. Shuni hisobiga havo kislorod ichida ko'pligi uchun benzin yaxshi yonadi, oborot kuchayadi. Shuni hisobiga poршенларда ishlashi, ya'ni effektniroq ishlaydi, bosim bo'lganligi uchun buni aylanish tezroq bo'lganligi uchun, ya'ni yonishi yaxshi bo'lganligi uchun tezligi ortadi.
motorni quvvati shu bilan ortadi ya'ni. Yana bir narsa, kompressor judayam nima deydi, mustahkam narsa, bu ancha munchaga o'lmaydi. Kelinglar, sizlar bilan buni pluslarini yozib o'tamiz. Pluslari va minuslarini aytamiz hozir. Birinchisi, ikkinchisi, xullas motorni 10%ga kuchaytiradi. Uchinchisi, hozirroq uxodni o'zbekchasini bilmayman ekan to'g'risi. Xo'p, nima demoqchiman, dvigatelga hech qanday o'zgartirish kiritilmaydi. Bunga bu xohlasangiz bu tarafda krepleniya qayerda qatorsa bo'ladi. Xohlasangiz dinamni tepasiga, xohlasangiz motor tepasiga, u farqi yo'q. Qayerga o'rnab qolsa, remen qayerga mos kelsa, shu yerga qo'yasiz. Bu tarafni, bu tarafni pastmi, yonboshimi, qiziq yo'q, tepasimi qo'yasiz. Shuning uchun men buni dvigatelga hech qanday o'zgartirish kiritilmaydi deb aytayapman. Va bu hech qanday nimasiz, faqat remen orqali aylanadi. Remen orqali aylanadi. Tushundinglar. Eng qizig'i, eng qizig'i bunga hech qanaqa masla quyilmaydi. Hech qanaqa nima deydi, motordan chiqayotgan issiqlik kerak emas, hech qanaqa boshqa hech narsa kerak emas, mana shu remendan tashqari hech narsa kerak emas. Tak, 5-chi. Hech qanday turbo yami yo'q. Yo'q. Ya'ni hech qanday turba yami yo'q. Nima demoqchiman? Turbinada deylik 3,5 ming 4 ming obrotdan turbina qo'shiladi. Turbina 4 ming obrotdan qo'shilsa, siz birinchi kursdan boringki qo'zg'aldingiz 4,5 ming obrotda. 4 ming 4,5 ming obrotda qo'zg'aldingiz. Moshina tezlagandan keyin o'zi 2ga urasiz. 2ga urganingizda, 3ga urganingizda turbo yami paydo bo'ladi. 4,5 ming obrotga skorus, masalan, 60 ga chiqdi, gaz splenini bosganingizda orqaga qaytdimi, taxometr 3000 ga tushib qoldimi, o'zi moshina 4000, 4,5 ming obrotga yetmaguncha turbina qo'shilmaydi. Bu turbo yami deyiladi. Bilmaganlar uchun eslatma. Yo, eslatma emas bu, bilmaganlar uchun qandaydir saboq, bilganlar uchun eslatma. Turbo yami, hech qanaqa turbo yami bo'lmaydi bu kompressorda. Tak. Xo'p, 6-chi. Issiq haroratda ishlamaydi degan demas, nima deydi? Issiq haroratda ham ishlaydi. Ya'ni bu yerda qanaqa harorat bo'lishidan qat'iy nazar bu ishlaveradi. Hech qanaqa ziyoni yo'q. Mana shu narsalar buni yaxshiligini aytib o'tadi. Yana bitta narsa, mana kompressor buzilguncha motoringizga kerak bo'lsa 2 marta kapitalni remont qilasiz. Chunki kompressor ancha munchaga buziladigan, o'ladigan narsa emas. Agar u yaxshi qo'ysangiz, masalan, rabochisini qo'ysangiz bo'lib bo'lmaydi, yangisini qo'ysangiz, masalan, ancha sizga slujit qilib, xizmatingizni qilib beradi. Xo'p, endi minus haqida gaplashsak.
Minuslar. Bu oldun hasıl çıkamayı koygan aldınları köprü adatta Mercedes'lerge çıkan Mercedes'ler bilseler Mercedes Compressor de hama biladi. Hozir bu narsa производствоdan chiqib ketgan qo'yilmaydi ham, chiqarmay ham qo'ygan bu narsalarni. Buni minuslariga kelsak, bir abrotu çekilengen yani 2500 abrot geçe burası mümkün. Bana ben sizge aytaman. Bu degeni turbinadek işlamiydi. Kamçılığı. Abrot da değilik. Mazmunu ne? Maşinanın abrotu bari ki 7000-8000 abrot buladı. Kimlerdir aşırıda? Bu işi doğru, yaxshi odamlar emas bu. Yaxshi odam deganda nima deyiladi? Prostali mashina jinnilari ya'ni bo'lishi mumkin. Menga o'xshagan ya'ni. Tak, bunda abrut o'rtacha mana shu yerga yozaman. 7000 8000 abrut. Çünkü motordan oladı bu abarotta. Tushundinglar? Tak, bunun içinde shesterönka degan narsalar var. Yani biz de sodda tilda aytsak, misol ventilyatorga o'xshagan havo haydab beradigan narsasi borligi sababli maksimum bu yerda 10000 12000 abarotgacha geçe geçe işliydi yani motor yüzü küçültürdü yani. Tak, bunu maksimal motor küçültürüşü 10% çaytırış bosa eng yomon minusi shu. Shuning uchun bu narsani производстводан chiqarib yuborgan. Ya'ni ishlab chiqarilmay qo'ygan. Endi buning o'rniga turbinaga keldi. Turbinani keling mana shu yerga chizaylik. Xo'p. Ulitgani chizamiz. Bu turbina nima deb tushuntirsam bo'ladi? Qaram, ya'ni dvigatelni is havosiga, ya'ni bu nima deydi? Vypuskno. Tak, bu отработанный gaz nima deyiladi? İşlab çıkarılan gaz hisobiga ishlaydi. Bu sizlarga bunday qilib tushuncha qilish uchun vaqt qo'yaman. Bundan bir yaqqa ketaman. Tushundinglar? Chiqayotgan vypusnoy kollektordan chiqayotgan issiqlik turbinani qizdiradi, to'yishda aylantiradi. Bu keyin bu silindrlarni havo bilan yetkazib beradi, ya'ni havoni tez buni hisobiga turbina aylanadi, turbina bunga yana qaytarib havoni beradi, ya'ni tushundinglarmi? Qani mana bu yerdan issiqlik chiqadi. Bu val, bu yerda yana bitta xolodniy va nima bor? Xolodniy aylana, ya'ni
Bu yerga issiqlik kelib, холодный aylanadi, aylanib bu yoqqa havo keladi, sovuq havo ya'ni. Bu atrabot bunday gazga bog'langan. Ya'ni vixlab nima deydi? Vipustnoy kollektordan chiqqan atrabotni gaz qaytib turbinaga keladi. Turbina krilchatkalari ya'ni aylantirib холодный krilchatkaga keladi. Холодный krilchatkalar motorning ichiga sovuq havo beradi. Endi sovuqmi, iliqmi, issiqmi, xullas havo beradi. Balkim sovuq to'g'ri. Sovuq havo beradi, shu bilan motorni tezligi, quvvati ortadi. Turbinani eng katta va eng kuchli plusi bitta yagona desek bo'ladi. Buni proizvoditelnost nima degan endi o'zbekchasi? Tushundinglar? Ya'ni оборот 200 240 ming оборотгача айланади. 200-240 ming оборотгача айланади. Eng katta plus shunda. Shuning uchun turbinani ko'pchilik nima deydi, yaxshi ko'radi. Ya'ni kuchaytirishga juda ham katta foyda berishi shunda turbinani. Endi qaraylarda bu yerda 10 ming, 12 ming mi? 200 mingni 12 ga bo'lsak 10 6 marta kuchlik kompressordan. Kuchli. Shuni hisobiga hozir ishlab chiqarilmay qo'ygan kompressor, ya'ni kompressorimiz shuni hisobiga ishlab chiqarilmay qo'ygan. Mana оборот ko'rdingiz, qancha farqi bor? 16,5 marta kuchli. 16,5 marta ko'proq aylantiradi. Shuni hisobiga Volkswagen ham, Mercedes ham, BMW ham kompressor qo'ymay qo'ygan. Endi buni minuslari. Buni plus demapmiz-ku. Plus bitta unda aytgancha pluslari qo'yibman, endi minuslari. Minuslari juda ham ko'p, lekin minus taraflari xo'p. Asosiysi 6ta, 5-6ta ya'ni minuslari bor, hozir aytib o'taman. Xo'p, birinchisi dvigatelni maslasidan foydalanadi. Maslasidan foydalanadi. Stubi o'zini yog'lab turish uchun, tushundinglar-a? Ikkinchisi maslani 30-40 foiz tezroq almashtirish kerak. Yoki ko'proq deydimi? Ko'proq emas, pachashchida, garuchi nima deydi uni o'zbekchasi, almashtirish kerak tez-tez, ya'ni mana sizlarga tushuntirsam, kompressor borligida deylik 10 mingda almashtirsangiz, bu qo'yilgandan keyin bu yerda 5 ming, 6 ming, 7 mingda almashtirish shart. Endi qo'yayotgan moyizga bog'liq. Moy agar 5000 km bunda bo'lsa, bunda значит 3000 dan almashtirishingiz kerak bo'ladi. Так, ikkinchisi. Xo'p. Turbina o'rtacha emas, rasa bo'lsa 150 ming yuradi. Ya'ni nimasi kamroq. Xizmati kamroq.
Kamroq. Mana bu yerda ham yozib qo'y, 150 ming. Yursiz. Buni siz o'sha osmonga qing xullas. 150 ming yursiz. Ikkinchisi. Remont qimmatroq. Ya'ni nima deydi uni? Da remont qimmat deylik. Qimmat. Xizmati. Xizmat qimmatroq ya'ni tushundinglar-a? Xizmat nimaga desiz, oddiy misol almashtirish kerak bo'lsa, xizmat haqqi bilan almashtirish sizga eng kami 1000 dollardan $3000 gacha ketadi. O'rtacha hisob. 4-chisi katta obrotda ishlaydi. Katta obrotda emas, katta haroratda, ya'ni haroratda. Harorat. Bunday qilaylik. Ha. Haroratda ishlaydi. Katta obrotda ham ishlaydi, haroratda. Adashib ketdim. Bu nimaga minus? Tez yürüp kelganingizdan keyin turbinani kirilchatkalar erib qolishi mumkin. Shuning uchun turbo timer qo'yish kerak haroratni sovutib turish uchun. 5-chisi masla yedigan bo'lib qoladi. Yedi. Ya'ni dvigateldan kelgan maslani bu sarflab qo'yadi. Masla yeydi. Kilometrgacha 1 litrgacha yeydi. Bu o'rtacha holatda 2-3 litr sarf qilishlari ham mumkin. 6-chi. Tak, septni cho'zib yuboradi. Qanday yozsa bo'ladi? Sep cho'zilib ketadi. Nima deydi? Sepli mashinalarni odatda cho'zib yuboradi. Qanaqa mashinalar sepli hisoblanadi? Kichkina abyomli motorlar sepli hisoblanadi. Tushundinglar-a? Endi nima yaxshi yozamiz? Nima yaxshi? Takilla yozamiz. Bu yerga kompressor. Takilla plusunu yozib o'tamiz. Bunda plus tezlikni oshiradi. Yana plus. Tak. Hech qanaqa xizmat qilinmaydi. Yana bitta plus bu alohida uskuna.
Turbinada mana plusunu yazdık. Plusu şu 200 bin abarut plusu bitti. Abarut. Yine bitti plus kopyası. Mustahkemliği. Mana ko'pchilik so'raganlar uchun javob chiqdi. Kimdir 150 200 ga ort kuchini ko'paytirmoqchi bo'lsa, turbina qo'yadi. Qo'ysin maslahat. Lekin bir narsani unutmaslik kerak, bu juda ham qimmat. Xizmati ham, qolgan narsasi ham. Yana bitta narsa, turbinani o'zingiz qo'ya olmaysiz. Xo'p, buni qo'yish uchun o'zini mutaxassis kerak. Downpipe degan narsalari bor, pastroykasi bor, hamma narsasiga o'zini mutaxassisi shart. Chunki yog' yaxshi kelish kerak, smaska bo'lish kerak, hamma narsasi o'zini holini holiga xullas qo'yish kerak, o'zbekcha qilib tushuntirganda. Kompressor bu tomonlama yaxshi. Nimaga desiz, o'zingiz qo'yishingiz mumkin. Qo'ya olasiz. İkincidan arzon. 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 Lekin bu motorizi bo'lanki yana 10% ga quvvatini oshirsa, bu esa 40% gacha orttirishi mumkin. Abarotda. Motorni quvvatini, ya'ni bu 10% ga orttiradi, bu esa mana 40% ga orttira oladi. Lekin bolalar bir narsani bilib qo'yish kerak. Siz misol probkada ajratib turmoqchisiz, ya'ni joyidan qo'zg'alganingizda boshqalardan tezroq bo'lishni xohlaysizmi? Buni o'zi kifoya. Ya'ni buni любой mashinaga qo'ysa bo'ladi, hech qanaqa kemiruvsiz. Ya'ni Spark, Nexia, Lacetti, Gentra, Jiguli, любой mashinaga qo'ysangiz bo'ladi, hech qanaqa muammosiz. Shunda ham siz oldingizda turgan mashinadan tezroq yuradi, tezroq qo'zg'aladi. Buni bir marta qo'yasiz, nastroyka qilasiz, bo'ldi, unutasiz. Shu bilan maza qilib yurasiz, maza qilib haydaysiz. Unutasiz. Agar sizga 150, 200, 160 ot kuch kerak bo'lsa, turbinani qo'yishni maslahat beraman mana. Lekin bu qimmat, o'zingizlar tushuncha qildinglar. Lekin bu bilan juda ham nima deydi, gemoroy ko'payib ketadi, ish ko'p, muammosi ko'p, juda ham xizmati ko'p. Yana bu yerga maslarni vaqtida qo'yib turish kerak. Benzinni yaxshini qo'yish kerak. Shu motorni nima qilmaslik uchun juda ham bunda anaqasi ko'proq. Xizmat qimmat, o'zingizlar bilasizlar. Bizga bosorog'i kamroq, ot kuchi ozgina ko'paysa bo'ldi, abrotlari yaxshi bo'lsa bo'ldi desiz, mana shu variant sizga yaxshi, chunki bunda hech qanaqa muammo chiqmaydi. Hech narsa bo'lmaydi. Remen uzilib ketsa ham kompressor ishlamay qoladi, xolos, boshqa narsa bo'lmaydi. Agar sizga mushniroq mashina, motorni mushniroq qilaman desiz, sizga bu variant, qimmatroq bo'ladi, lekin 150, 200 ot kuchi ko'paytirishingiz mumkin, 160 balki. Shunaqa. Lekin bunda abaroti 10% ga ortsa, bunda esa 40% ga ortadi. Shu bilan farq qiladi mana ikkalasi. Mana sizga aytganimdek, agar katta mushnis, ya'ni quvvat kerak bo'lsa, mana shu variant.
o'rtacha bo'laveradi deysiz, mana shu variantlari. Bunda gemorroy ko'proq bo'ladi, bunda ozroq bo'ladi. Bunda bitta qilasiz, qutulasiz. Bitta nastroyka qilasiz, bir marta ustanovka qilasiz, bo'ldi. Buni esa ko'proq e'tiborli bo'lishingiz kerak, chunki e'tibor bermasangiz bu juda ham ko'p minuslar chiqib ketadi, o'zingiz qiyinlanasiz. Endi meni sizlarga bir iltimosim bor. Video yoqqan bo'lsa, opisaniyaga kirib o'zingizlarni fikrlaringizni qoldiringlar va obязательно like bilan podpisha qilib obuna bo'lishni unutmanglar. Keyingi videolarimiz bundan ham chiroyli bo'ladi, bundan ham yaxshi narsalarni qo'yishga harakat qilaman. Kamchilik bo'lsa, oldindan uzr so'rayman. Ustalar ko'rib, yo'q, bunaqa emas, bunaqa desa gap yo'q, sizniki to'g'ri deb qo'yaveramiz, chunki biz usta emasmiz, biz просто любителимиз. E'tiborlaringiz uchun rahmat, kutamiz endi sizlarni. Kanalimga obuna bo'ling, keyingi videolarimiz bundan ham chiroyli, yaxshi videolar bo'ladi, xolosa.